Assalomu alaykum, kuningiz xayrli, barakotli bo'lsin. Yangi yo'l ot bozori 7-fevral 2026-yil shanba kuni. O'zingizga yoqqan otni tanlab, minib ko'rib, tekshirib, yoqsa pulini kelishib sotib olishingiz mumkin. Yoki bizga murojaat qiling, biz sizga ma'qulini, to'g'ri keladiganini topib, qidirib olib berishimiz mumkin. Eng ko'p beriladigan savollardan biri, narx-navoni aytsangiz bo'lmaydimi? Ha, albatta, narx-navoga keladigan bo'lsak, bugungi 7-fevraldagi narx-navo otlarni tirik vaznda taroziga qo'yib, masalan 400 kiloli otni 45 mingdan boshlab 47 ming, 48 ming, 50 ming, ayrim zo'rroq otlarni, bir boshqacharoq otlarni 50 mingdan oshiqroqgacha olishyapti. Narx-navo shunaqa. Chavandoz polvon aka, qanaqa ot kerak? Nima ot xohlaysiz? Bo'yi 1.55 mi, yo 1.65 mi, 70 mi? Chavandoz polvon aka, ot qo'yavering. Tuya boqmaysizmi assortimentga tuya? Ha, tuyalarni ham bor ekan. 2 yoshlar atrofidagi tuyalar. Bizni kuzatishda davom eting. Komment, izoh qoldiring, xabarlashamiz. Vaqtingizga rozi bo'ling.